Hech bir savol ham tug'ilyaptimi, bu nima bu bahorda bunday sovuq bo'lib qolyapti deb. Mevalarni kartoshka ekkandaqa, guruch ekkandaqa xizmati yo'q uncha. Eng mehnati ko'p piyoz, kartoshka, sabzi bozorda arzon. Alloh o'zi bir daraxtdan chiqazdirib qo'ygan narsani narxi 10 barobar qimmat. Xalqiga sotgisi kelmay chetga sotadiganlar, mol dunyoni o'ylaydiganlar, Alloh xohlasa bog'ingni bir kunim yo'q qiladi. Xalqing to'ysin. Sadaqotini ber, zakotini ber, ushurini ber. Alloh o'zi o'stirtirib qo'ygan narsani og'ziga siqqan narxni yetib turishaveradi. Hech bir savol ham tug'ilyaptimi, bu nima bu bahorda bunday sovuq bo'lib qolyapti deb. Mevalarni kartoshka ekkandaqa, guruch ekkandaqa xizmati yo'q uncha. Eng mehnati ko'p piyoz, kartoshka, sabzi bozorda arzon. Alloh o'zi bir daraxtdan chiqazdirib qo'ygan narsani narxi 10 barobar qimmat. Xalqiga sotgisi kelmay chetga sotadiganlar, mol dunyoni o'ylaydiganlar, Alloh xohlasa bog'ingni bir kunim yo'q qiladi. Xalqing to'ysin. Sadaqotini ber, zakotini ber, ushurini ber. Alloh o'zi o'stirtirib qo'ygan narsani og'ziga siqqan narxni yetib turishaveradi. Hech bir savol ham tug'ilyaptimi, bu nima bu bahorda bunday sovuq bo'lib qolyapti deb. Mevalarni kartoshka ekkandaqa, guruch ekkandaqa xizmati yo'q uncha. Eng mehnati ko'p piyoz, kartoshka, sabzi bozorda arzon. Alloh o'zi bir daraxtdan chiqazdirib qo'ygan narsani narxi 10 barobar qimmat. Xalqiga sotgisi kelmay chetga sotadiganlar, mol dunyoni o'ylaydiganlar, Alloh xohlasa bog'ingni bir kunim yo'q qiladi. Xalqing to'ysin. Sadaqotini ber, zakotini ber, ushurini ber. Alloh o'zi o'stirtirib qo'ygan narsani og'ziga siqqan narxni yetib turishaveradi. Hech bir savol ham tug'ilyaptimi, bu nima bu bahorda bunday sovuq bo'lib qolyapti deb. Mevalarni kartoshka ekkandaqa, guruch ekkandaqa xizmati yo'q uncha. Eng mehnati ko'p piyoz, kartoshka, sabzi bozorda arzon. Alloh o'zi bir daraxtdan chiqazdirib qo'ygan narsani narxi 10 barobar qimmat. Xalqiga sotgisi kelmay chetga sotadiganlar, mol dunyoni o'ylaydiganlar, Alloh xohlasa bog'ingni bir kunim yo'q qiladi. Xalqing to'ysin. Sadaqotini ber, zakotini ber, ushurini ber. Alloh o'zi o'stirtirib qo'ygan narsani og'ziga siqqan narxni yetib turishaveradi. Hech bir savol ham tug'ilyaptimi, bu nima bu bahorda bunday sovuq bo'lib qolyapti deb. Mevalarni kartoshka ekkandaqa, guruch ekkandaqa xizmati yo'q uncha. Eng mehnati ko'p piyoz, kartoshka, sabzi bozorda arzon. Alloh o'zi bir daraxtdan chiqazdirib qo'ygan narsani narxi 10 barobar qimmat. Xalqiga sotgisi kelmay chetga sotadiganlar, mol dunyoni o'ylaydiganlar, Alloh xohlasa bog'ingni bir kunim yo'q qiladi. Xalqing to'ysin. Sadaqotini ber, zakotini ber, ushurini ber. Alloh o'zi o'stirtirib qo'ygan narsani og'ziga siqqan narxni yetib turishaveradi.